Ma'lumki, mamlakatimizda aholi bandligini ta'minlash, yashirin iqtisodiyotni qisqartirish, tadbirkorlik subyektlari sonini ko'paytirish hamda soliq bazasini kengaytirish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Yashirin iqtisodiyot tarkibida ulushi yuqori bo'lgan, yuk tashuvchi transport vositalariga ega bo'lgan jismoniy shaxslarni soliq to'lovchi sifatida davlat ro'yxatidan o'tmasdan faoliyat ko'rsatib kelayotganligi aniqlanib, bu borada manfaatdor vazirlik va idoralar, shuningdek mahalliy hokimliklar hamkorligida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilangan. Ro'yxatdan o'tmagan va ijara shartnoma tuzmagan yuk avtotransport vositalarini mahallabay soliq inspektorlari hamda hokim yordamchilari tomonidan uyma-uy xatlovdan o'tkazilishini ta'minlash vazifasi belgilangan. Yuqoridagilardan kelib chiqib viloyatimizdagi jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan yuk avtotransport vositalari faoliyatini qonuniylashtirish maqsadida xatlov tadbirlari tashkil etib borilmoqda. Bugungi kunga qadar 1077 nafar jismoniy shaxslarning yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tkazilishi hamda 360 nafar fuqarolar tomonidan ijaraga berilgan yuk transportlari bo'yicha ijara shartnomalari tuzilishi ta'minlandi. Shuningdek, nazorat tadbirlariga qaramay, doimiy daromad manbaiga ega bo'lgan yuk transporti egalari yoki yuk transportini ijaraga olib daromad topib kelayotgan ayrim fuqarolar hanuzgacha rasmiy bandlikni aks etmasdan yuk tashish xizmatlari hamda transport vositalarini ijaraga berishdan olinayotgan daromadlarning muayyan qismi soliq hisobida to'liq aks etmay, yashirin iqtisodiyot ulushida saqlanib qolmoqda. Bu kabi tadbirlar yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari, transport uyushmalari hamda soliq organlarining o'zaro hamkorlikdagi aniq vazifalari ushbu yo'nalishdagi topshiriqlarni samarali ijrosini ta'minlashda amaliy natija bermoqda.